اگر از این جهان، پدر و مادر ناگهان، نفع ندارد آه و فغان. پدر یافته نمیتونی، مادر یافته نمیتونی، پول مییابی، مول مییابی، خدمتکار قل مییابی، خانش بلبل مییابی، پدر یافته نمیتونی، مادر یافته نمیتونی. آسمان به دستت باشدم، زمین به کفتت باشدم، دنیا به تختت باشدم، پدر یافته نمیتونی، مادر یافته نمیتونی. پولت باشد، زن یافت می‌شد، بچه فرزند یافت می‌شد، قصرها بلند یافت می‌شد، لیکن پدر یافته نمی‌تونی، مادر یافته نمی‌تونی. کهنه دنیا چیا دارد؟ فقط غم سیاه دارد. پدر مادر دعا دارد. پدر یافته نمی‌تونی، مادر یافته نمی‌تونی. عزت آبرو یابی هم که دبال تیلا خوبی هم که اگر جهان کابی هم که پدر یافته نمی‌تونی، مادر یافته نمی‌تونی. پدر آرد، خدا یارد، مادر دائم انتظارد. ای قuvondiqjon، hayfi korad، падар ёфта наметавонӣ، модар ёфта наметавонӣ. 100 баротон, yangajon, tabrik мекунам. Shukrona kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Allohim tomonidan berilgan umrni har kunini ana shunday mazmunli va quvonchli kunlarga boy qilib o'tkazinglar. Sizlar bundanda zo'r sovg'alarga arziysizlar. Qaniydi odam zot qo'lidan kelsa, abadiy etolsa sening umringni, rozi edim, onajon, iloji bo'lsa, senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati haqqi 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam, ko'chirsam qalbimga qalbimning kuchin, qarzlarim uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh, surating chizardim bir ming sayqal. Oralab qolibdi sochlaringga oq, oy, mening sochlarim qoralarini, tishlaring tushibdi, xo'rsinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin, onajon. Qabul et, onajon, bugun so'zimni, senga bag'ishladim, ey nuri diydam. Oson deb o'ylamang erkak zotiga bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga, shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshohga berilmas buyruq, erkakni erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q, lek sabri sinalsa 40 mingdan ziyod. Bobojon, buvijon, ilohim umra haj safarlaridan kelganlaringizda ham ana shunday chiroyli dekoratsiyalar bilan sizlarni kutib olishlik bizga nasib qilsin. Yana bir bor bugungi bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Muzvip.uz birinchi eksklyuziv. Ojiz banda bo'ldirolmas, onang kabi hech kim seni. Onamiz alqomat, qizimiz Gulyuz. Hali nabiralar quchamiz salomat. Hovlimiz to'riga ilib arg'imchoq, ularga qo'shilib uchamiz salomat. Hali to'y qilamiz. Keladi kelin. Qadoqli qo'llaring mayin bo'ladi. Uyg'onsang hovliga sepilgan suvlar, dasturxonda non choying tayin bo'ladi. Uy sotib olamiz erka o'g'lingga. Unga bilim yaxshi, unga shasht yaxshi. Mehmon bo'lamiz haftada, oyda, unda huzur yaxshi, unda gasht yaxshi. Cholu kampir bo'lamiz, hassa tutamiz. Cholu kampir bo'lamiz, hassa tutamiz. Xudodan shukurni so'radim bizga, suyunchi pul beramiz yoshimga yet deb nafaqa pulimiz keltirgan qizga. O'g'limiz alp qomat, qizimiz Gulyuz, hali nabiralar quchamiz. Rayhon, hovlimiz to'riga ilib arg'imchoq, ularga qo'shilib uchamiz rayhon. Ta'rifingiz beqiyossiz. Baxtim yo'li to'shalgan kun. Ota onam yonimdasiz, orzularim ushalgan kun. Sizdir mening tirgagim siz, urib turgan yuragim siz, go'yo havo keragim siz, orzularim ushalgan kun. Sizdir mening tirgagim siz, urib turgan yuragim siz, go'yo havo keragim siz, orzularim ushalgan kun. Onam, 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 boyingiz jannat onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Мегӯям: эй ширин, ин микрофон дош намедодаст. Эй ширин, пардаи зулфиро бардорам, шабрӯз бинаму парвона шавам. Якам мафтун карди ҷонон, дили бечораам афкор шуд. Дида ҳусни ҷамоли ту, аҳли мардум аз ишқ бемор шуд. Нола кардам ба чорбоғат, булбул ба гул интизор шуд. Сӯхта мурдам аз фироғат, худат гӯ, ин чӣ кор шуд? Зулфои ту каҷак каҷак печида мисли мор шуд. Гирди пеши ҳамсояҳот аз рафтани ман безор шуд. Дилам чанг мезанад ба рақси хушрӯят, чашмам занг мезанад ба акси хушрӯят, дилам лол ба ҳусни нақши хушрӯят. Ин қачар хушрӯй ту, эй мӯрча миён. Ин дадем якта шеър ҳамун 25 солагашон гуфта бошам, биям бу, биям 20 солагашон бу. Yaxtimul qo'ymaymichi? Poyingiz jannat onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Shunaqam go'zallik, mehr vafoda. Ana sizga mehr bo'lgan, ana shuncha kelinlar, o'g'illar, kuyovlar, yig'ar kuyovlar atrofingizda. O'sha siz baxtli insonsiz, siz baxtli insonsiz. Shu daqiqada foydalanib, Boshim qo'yay poyingizga. Man nafaqat kuyov, chunki biza birga o'sganmiz, biz aka ukaday. Man bu kishidan hayotda ko'p narsa o'rganganman, lekin ko'p narsani o'rganganman. Nima uchun ko'p o'chilikni o'rganganman bu kishiga? Bu narsaga nima o'rganganman? Kerak bo'lsa qanaqa bo'lganman. Va albatta hazil aka, hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana bugun biz sharaf bilan keldingiz, ikkovlaringiz, yanga. Sizlarni eng baxtli kunlari mana shu. Sizlar har qancha faxrlansa arziydi. Ana shu farzandlaringizga, kelinlaringizga, nabiralaringizga rahmat ayting. Ana shu sizlarni ana shunday adolat, hamisha ana shu adolatda bo'ling. Sizlarga uzoq umr tilayman. Sizsiz sabab kuy kuyladim sizga atab, orzularim ushalgan kun. Onam, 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 poyingiz jannat onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Onam, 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 poyingiz jannat onam. Otam, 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 nomingiz dildan olam. Onam, onam, onam. Siz uchun bugun shu kuylayman, dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkingiz yagonim mani, dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonim mani. Rahmat, otajon, onajon, borlaringizga shukur. Allohni bergan Sevay. Boladir.